Hammaga salom, do'stlar. Bugun Ketmaysanmi? Hozir, bolalar, bir minut. Bolalar, bugungi videoda mana kadr oltida qolgan narsalarga qaranglar. Video uyimiz katta ikki qavatli qilib qurilgan va Netherga borilgan. Jo'ram ketdi hozir, ko'rdingizlarmi? Bolalar, man ham Netherga ketdim, bolalar, yetarlicha kuchayib oldim. Xo'sh, olovga bardoshli damlamasini olamiz va qiyin rejimga qilamiz. Qiyin rejimga yoqdik. Tamom. Tamom, ha, uya. Aha. Yana nima qilib? Yuy yuy. U voleybol. Ibi ibi. Ucham, man ham borman. Yubulu. Man otdim, jo'ra. Man? Ha, sen vag'imdan otding man ba. Va bolalar, Fortress qayerda, jo'ra? Ha, ketdik. Bolalar, Fortressga boryapmiz. A, bloging bormi? Ha, bu. A, olt sonda kirka borku, blok kovlav. Ye. Tushib ketdik. Qayerdan chiqadi? Ha, bo'l. Ha, qochay. Bilmayman. Ha, blok kovlayapmiz, jo'ra. Endi Qovlayapman, qovlayapman, qovlayapman. Ibi, sol qo'l lavaga tushib ketayapmiz. Apa, o'lmaysan-ku. Ada? La bu bu. Man bo'lsay, Bu. bo'lsay. La bu bu. E, man blogim qo'yma. Manda bor, yo'q chiqdi. Yema tushib ketdim. Chiq, jo'ra. Chiqish bilasanmi? Dam jam dam, jo'ra. Jo'ra, ekran bosilib pastga lavaga tushib ketdi. Yaxshi ham olovga bardoshli damlamasi bor ekan. Ungacha man Fortressga kirib hamma narsalarni o'ldirib Jo'ra, chiqasan. Blok yo'q. Va, 2 minut hali. Bir saglar blok oldim. Man Ya, ketdim. o'lib qolma o'shanda ham yana. Bo'sh yo'q. Ketdi uyi, qatti uyi, qani hammasini beraman, yi, qani qani, let's go. O'ldirib qo'ysang, Kelinglar, og'alar, ha. Ma. Yoy, yoy, yoy. Ha, qani? Hoppa. Yo, hamma yoq rosa bo'lib ketdi-ku. Hop, bitta blazer ot bor. Blok yetmagan. Ikkita. Va uchta. Bolalar, hozir mana o. Yur, oltita. Oltita bo'ldi. Nima yuribman? Ha, jo'ram hali bolalar, man yozyapti video. Chiqma, chiqma, jo'ra. Yettita olov tayoqcha bo'ldi, ketdik endi. Yettita surdik bo'ldi. Belladan surdik. Surdik, surdik, surdik. Yo'q, narsa pis. Bo'ldi, ketdik, tikka uramiz. Tikka ketdik, bo'ldi. Bolalar, kadr orqasida qolgan ibi. Yuraman, o'lib ketdi. Bolalar, kadr orqasida qolgan narsalar haqida. Ko'p tushuncha beraman hozir. Ko'p kishi o'lib ketdi. Kerakli narsa olasizmi? Ya, o'zimiz kuchaydik lekin. Ko'p ko'p vaqt oldi, o'sha uchun. Man jo'ra 7 ta blaze rod bo'ldi. Portalimiz qayoqda edi? Portal qani? Bilmayman. Mana shu yerda edi-ku. Asa qayoqda yuribsan, bu yoqda yuribsan. Ye. Portal Butun umr qolib ketamiz. Mana ko'raylikchi. Portal nima bo'ldi? Bilmayman shu yo'l ismi. Hozir to'xtab turinglar ham bo'ldi. Bo'ldi, mana topdik shunchaki bo'lib pastimizda turgan. Bo'lib ketdik jo'ra. Netherda qiladigan ishimiz tamom. Baribir ketding a? Ye. Ha, bo'ldi. Ye. Ha, haylo qishlog'imiz. Qayerda paydo bo'ldik jo'ra? Ketdik jo'ra. Hozir sizlarga nima bo'lganini, nima qo'yganimizni aytib beraman. 7 ta blaze rod oldik. Shuncha ghast tear. Ghastning ko'z yoshlari. Bile. Ya so'kinma. Ey. Blazo, bile. Blaze rod. Ha, ber menga. Ha, yur. Ha, bo'ldi, hozir uyimni tanishtiraman sizlar bilan, qaranglar. Mana kadr orqasida qolgan videolar ko'rsataman, mana qaranglar. Bo'ldi, mana uyimiz shunchaki ikkinchi qavatini ko'ringlar. Dizayn yechimni qaranglar, mana bu yerga o'tiramiz, gulchalar qo'yganman. Manga yo'q, ha, manga yo'q. Bola mana bu yerda sandiq. Menga ber. Bu yerga ikka uxlaymiz-da, jo'ra. Ber. Nima qilamiz endi? Yemasam uxlamayman. Ber, blaze rodingni. Blaze rod, ma. Bolalar ekan shunday qiynaldik mana go'sht topguncha, amichi. Вообще qiynalib ketdik bolalar. Bilmayman, Tasavvur ham qilolmayman. Blaze rodingni nima qilamiz, qayerga boramiz? Bu yerda menga blaze rodni. Bu yoqda ekan. Yet, sakkizta yet, Tasha. bu yerda. Jo'ra, anavi. Bu daraxt chopib kelish kerak, yes qilasanmi? Ha, jo'ra. Yes. Ketdik jo'ra. Men o'zim chopib kelaman, yo'q qo'lish o'g'li. Hay bolalar, videoni o'chirib.